Sergey Petrovich akademiyada haydab yuborgandan keyin hammaga shans bermadi-da bunday qaraganda. Bunaqa boshda maydonlarga o'ynamaganmiz desak ham bo'ladi-da, juda ayam yig'lab, men ham yig'lab shunaqada. O'sha hamma narsa hal bo'ladigan joyiga shu voqea bo'lib qolgan. Meni ketqizishgan. Dadam o'shanda qovurg'alar sinib ishxonadan kelgandilar. Payt oyliga olmasdi hech qanday. Sabr qilinglar, hammasi yaxshi bo'ladi. Nasafda ushlab turgan odam. Assalomu alaykum, Dangal loyihasi. Dubaydagi navbatdagi son ehvonimiz Nasaf jamoasi hujumkor qanot himoyachisi Sherzod Nasrullayev. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sherzod, taklifimizga yo'dimi? Mana mehmonxonadan pastga tushganingiz uchun rahmat. Rahmat, rahmat mana shu taklif qilganingiz uchun. Aha. O'zi Dangal loyihasida konkret savollar berardik, lekin sizni biroz muxlislarga yanada yaqinroq tanishtirish uchun keling, o'sha noodatiy savoldan boshlaymiz. Sherzod Nasrullayev nechanchi yil va qanday oilada tavallud topgan? 1998-yil Koson tumanida tug'ilganman. Dadam oddiy neft-gaz sohasi bo'yicha ishlaganlar, onam uy bekasi bo'lganlar. Shu oddiy farzand oddiy oilani farzandiman desam ham bo'la. Pozitsiyasi haqida gap ketarkan, sizni xohlaysizmi yo'qmi, baribir sobiq nasaf futbolchisi Farruh Sayfiyev bilan solishtirishadi. Ha. Bu qanaqa solishtirish? Solishtirish. Buni hamma shunday deydi menga. O'sha trenerlar aytadi, ishchilar aytadi daje. Uslub o'xshash. Uslub o'xshaydi, ha. Prosta turishimiz ham o'xshaydi deydi-da, turishing ham o'xshaydi, o'yin uslubing o'xshaydi deydi-da menga. Farruh Sayfiyev o'zi bilan suhbatlashib turasizmi? Ha, o'zi bilan suhbatlashib. Yaxshiman, Farruh aka bilan. Sizga nima maslahat beradi? Yo, maslahatni gaplashmaymiz. Shunday, assalomu alaykum. Yaxshi kelishamiz, unaqa kelishmovchiliklar, unaqa narsa bo'lmaydi. O'zi doim solishtirilgan Farruh Sayfiyevdan o'tib keta oladimi? Futbolda o'tib keta olmaydimi? Endi hozir o'tib ketaman desam, bu maqtangan hisoblanadi. O'tib ketmayman desangiz, o'z kuchingizga ishonmagan bo'lib qolasiz. Shunday. Lekin harakat qilaman, harakat qilaman o'tishga. Shunday. Xo'p, ayni damda sizga bir nechta xorij klublaridan takliflar bor. Bizga o'sha sportchimizga ma'lum qilishicha, hatto Vengriya klublari ham bir nechta taklif bilan chiqqan. Bu boradagi muzokaralar qay darajada davom etyapti? Endi bu hozir Turkiyaga boramiz jamoamiz bilan 3-fevral kuni Turkiyada zibor o'tamiz. O'sha yerda o'rtoqlik o'yinlar bo'lib o'tadi. O'rtoqlik o'yinlarni o'tkazib bo'lganimizdan keyin boshda yoqtirib qolsa o'yinim ko'rgani borar ekan, menga aytdi telefon qilib. Bu qaysi davlat klubi shunda sir bo'lmasa? Shu Vengriyada, Vengriyani. Jamoa nomini? Jamoa nomini hali aytgan yo'q. Bo'ldi, biz ham aytmaymiz. Sirlikcha qoladi. Sir bo'lib qolaqolsa. Ha. Endi borgandan keyin majdi yoqtirgandan keyin o'yinimni ko'rsa, ma'qul kelsa, keyin jamoa bilan gaplashib, kelishib olamiz deganday qildi-da menga. Keling, bir narsa e'tiborimni tortdi. O'zbekiston klublari orasidan Nasaf jamoasini futbolchilari sodiqlik borasida qolganlardan bab ajralib turadi. Jamoaga sodiqligi borasi qancha pul bo'lsin, bo'lmasin, va'dalab berilsin, bajarilmasin, baribir ular sodiq bo'lish davom etadi. Mana shuni siri nimada? Siri bilmadim, endi yoshlikdan akademiyaga shunday o'rgatilganda, biz o'zimiz hammamiz akademiyadan chiqqanimiz uchunmi? Endi bilmadim bu narsani. Balkim akademiyadan chiqqanimiz uchun o'zimizni ko'rsatib deganda. Mana akademiya haqida gap ochdingiz-ku, masalan akademiyadan bir yilda 40-50 ta bola bitirib chiqadi. Shunday, shunday. Lekin ularni Nasaf jamoasiga o'tganlari o'ynab ketishi mumkin, o'tmaganlarini juda ko'pini biz futbolda yo'qotib qo'yamiz. Bu nima bilan bog'liq? Endi hamma futbolchini o'ziga bog'liq deb o'ylayman. Bir xilla chidamkorlik bo'ladi, bir xilla chidolmaydi. Bir xillarning oilaviy sharoiti to'g'ri keladi, bir xillarniki to'g'ri kelmaydi. Hammaniki har xil deyman. Kim qiyinchilikka chidasa, biror nimaga erishish mumkin-da. To'g'ri. Shunaqa bir xillar travma bilan.
Mesela siz nimalarni yengib o'tishingizga to'g'ri keldi? Mana shu yergacha kelishingiz uchun. Ha, qiyinchiliklar bo'lgan, ancha qiyinchiliklar bo'lgan bizga. Marhamat, eshitamiz. Qana qiyinchilik bo'lgan? Mayli. Endi juda xabasni aytmasangiz ham, eng o'sha yodingizda qolgan qiyin kunlarni so'zlab bering. 2016-yilmi, 2015-yil men Nasaf futbol maktabidan ketqizishgan meni. Nima uchun? Trenovkaga kelmaganim uchun. Hop, keldim. Kelmaganim uchun ketqizishgan, keyin uydagilar ayamni chaqirgan, o'g'lingizni olib keting bo'ldi degan olib keldi. Keyin ketganman, uyimga ketganman. Dadam o'shanda qovurg'alari sinib ishxonadan kelgandilar. 6 oyma dadam bekor uyga yotdilar faqat. Endi oilaga bitta dadam bosh. Oilani yurg'izayotgan dadam edi. Keyin ayam ishlamadilar. Bitta o'g'ilman, ikkita opam bor. O'sha paytlar shu moliyaviy tomondan qiynalganmiz juda. Endi o'zim u payt oylik olmasdim hech qanday. Endi akademiyaga o'qiganimdan o'qib yurganman. O'sha payt bo'lmagan unaqa. Keyin ro'zg'orni o'z qo'lingizga olishingizga to'g'ri keldi. Nimalar qilgansiz tirichilik uchun? To'g'risini aytsam juda ko'p. Mayli, ishlaganman, ishlaganman. Lekin ishlashimga ayam ruxsat bermaganlar chunki sen og'ir ish qilmagan qo'ygansan. Menga sog'salomat yursang bo'ldi. Bu yog'ini ko'raveramiz deb ayam aytganlar. Keyin oradan yil o'tib, oradan 1 yil o'tdi, keyin birinchiligiga o'ynadim Alangaga. Kosonga Alanga jamoasiga o'ynadim, 1 yil o'ynadim. 1 yildan keyin Nasaf yoshlar jamoasiga taklif qilishdi men Ro'zg'ul Berdiyev o'yinimni ko'rgandan keyin ma'qul kelgandan keyin chaqirib oldi o'zlari. Dublga o'ynadim va Nasaf yoshlariga o'ynadim. Keyin birinchiligiga o'ynadim Nasafga. Demak, qarang, sizni o'sha mashg'ulot kelmaganingiz uchun akademiya chetlatdi. Shunday. Ro'zaki jamoasiga oldi. Shunday, ha. Chunki yoshligimdan bilardim akademiyaga o'ynagan paytlarimiz Ro'zg'ul aka Berdiyev kelardilar. Akademiyani o'ynagan bo'lsa kelardilar, ko'rib o'tirardilar. Menga gapirib, "Qandaysan, yaxshimisan?" Endi o'sha og'zim bo'lganman. Aytardilar, "Ovqat yopsanmi?" deb nima qilardilar, esimga bor. Endi baribir qandaydir o'zim bilardimda, o'zimga bor edi qandaydir. Yaxshi qaytishdim ham bor edi. O'zim ishonardim shu futbolchi bo'lib yetishimga, ishonardim. Harakat qilardim. Oraga shu Sergey Petrovich akademiyadan haydab yuborgandan keyin uje menga ikki barobar ishlashga harakat qilish uje foiz oshdi-da menga. O'shandan keyin shunday darajaga erishdim deb o'ylayman. Bir tomondan yaxshi deb o'ylayman shu ketqizgani. Isbotlamoqchi bo'lgansiz-da? Isbotlamoqchi bo'lganman-a. Nima deb o'ylaysiz, isbotladingizmi yo'qmi? Isbotladim deb o'ylayman albatta. Yo, men bu savolni berganim mana Sherzod Nasrullayev, hozir yaxshi formadasiz. O'zbekiston terma jamoasini shaks o'qasiz, a'zosisiz. Bu hozircha maksimum. 5 yildan keyin Sherzod Nasrullayev o'zini qayerda va qanday jamoada ko'ryapti? Yevropada ko'rasizlar hali. Daholasa. Daholasa. Keling, sal orqaga qaytamiz. O'sha Petrovich desa hamma taniydi-ku. Shu inson sizni o'sha akademiyadan haydagandan keyin shunaqa kun bo'ldimi shu? Shuncha yil futbolga bag'ishladim umrimni, bekor qilibman degan fikr ham o'tdimi hech? O'tgan. Qaysi vaziyatda o'tdi? O'sha ketgandan keyin. O'sha kelinda qilamiz. Gapingizni bo'laman. O'sha sizni ketdi deyishdi, narsalaringizni yig'ishtirib, oyingizlar bilan qaytasiz. Nima bo'ldi o'sha payt xayolingizdan? Ayam yig'lab, men ham yig'lab shunaqada. Necha yosh bola edingiz o'sha payt? 16 adashmasam. 16, ha, 16 edimmi? 16 yosh edim, ha. 16, 15. Bo'ldi, karyera tugadi bo'ldi. Ha. Shunday, ha, 16 yosh edim, 15-16 yosh edim. O'sha kunlaringizga his-tuyg'ularni aytib bering, chunki bu bugungi kundagi yosh futbolchilar uchun maktab bo'ladi bu narsa. Endi balkim o'zim ham harakat qilmagandirman, balkim yoqtir biron noto'g'ri harakat qilgandirman yo bo'lgandir balkim. Endi hamma narsa bo'lishi mumkin. Men masalan o'zim yaxshi o'ynaganman, o'zim yoshimga eng yaxshilardan bo'lganman, o'zim bilamanda.
Endi nima rol o'ynagan aqqa bilmadim to'g'risi. U narsa haqida masalan yomonlik qilmaganman. Endi yomonlik bizga 15-16 yoshidan qo'lidan nima ham keladi, yomonlik keladi. Ertalabdan kechgacha akademiyada bo'lsin. Ha, ertalabdan kechgacha maktab borardik, trenovka qilardik, shu. Shu bo'lgan hayot. Qarang, keling mana shu mavzuga chuqur yondashamiz-da. Siz haqingizda men jamoadoshlaringizdan so'raganimda, kattaroq yoshdagi, yoshi kattaroq murabbiylardan so'raganimda, juda ham odobli bola deydi. Aqlli, odobli bola. Xo'p, aqlli, odobli bola qaysi ishi uchun akademiyadan haydalgan? Mana shuni tushunmayapmanmi? Bilmadim, to'g'risi. Nima sababdan haydaganini o'zim ham bilmayman. Lekin alam qilgan. Alam qilgan. Yuragingiz bir tubida nasabga o'ynamasdan boshqa jamoaga o'ynab isbotlayman degan fikr ham o'tganmi? Yo'q, unday bo'lmagan. Chunki 4 yil, 5 yil o'qiganman nasabga. Oxirgi bitiradigan, o'sha hamma narsa hal bo'ladigan joyiga shu voqea bo'lib qolgan. Mani ketqizib yuborishgan. Uje birinchi ligaga dublga o'taman deyotgan joyimga shunday bo'lib qolgan. Sizni ketqizib yuborgan insonlar bilan assalomu alaykum qilib turasizmi? Assalomu alaykum qilaman. Aytganman ham mana shunday haydagansiz dedim Petrovichni o'ziga ham. Nima degan shu paytda? Ya, men ketqizim, mana sen shu darajaga erishding dedi. Demak, u ketqizib ham to'g'ri qilgan. Al-Muharraq bilan final o'yini. Nima bo'ldi Nasafga? Ko'z tegdimi yo duo olmay kelganmisizlar o'yinga? Umuman Nasafni shaxsan men ko'rmadim. Birorta kombinatsiya, birorta oldindan o'ylangan reja o'tmadi o'sha kuni. Bir tomondan muxlislari juda ruhan muxlislar juda nima deydi? Motivatsiya beradi ularga. Ha, ularga. Bunaqa boshda maydonlarga o'ynamaganmiz desak ham bo'ladi-da, juda boshidan gol o'tkazib qo'ydik, o'shandan ruhan sal pasayish bo'ldi. Keyin muxlislar jonlandi. Vaziyatdan foydalanmadik. Vaziyat bo'ldi bizga ham. Vaziyatdan foydalanmadik. Shu muxlislari lekin juda katta rol o'ynadi deysizmi? Ha, shunday rol o'ynadi deb o'ylayman. Muxlislar katta rol o'ynaydi maydonga. O'zi muxlislar qay darajada bu narsada rol o'ynadi deb bo'lasiz? Mayli, muxlislar o'z yo'liga, u ajratash o'z yo'liga, lekin Nasaf o'sha kuni nima hech narsa o'xshamadi maydonga. O'xshamadi. Yo, yetakchilik yetishmadimi? Yo, yetakchilik yaxshi edi. Jamoa yaxshi edi. Yo, murabbiyni ko'rsatmasida xato bo'ldi. Yo, hech qanday. Futbolchi yaxshi bo'lsa, yetakchilik yaxshi bo'lsa. Futbol yutasiz, yutqizasiz. Har xil narsalar bo'lishi mumkin. Harakat qildik. Bizga hammasi yaxshi ketyapti. O'sha boshiga gol o'tkazib qo'ydik, i muxlislar jonlandi ularga. Shuni hisobiga ular yutdi deb o'ylayman. Mana oddiy misolda endi bitta bekita degan narsa yo'q, buni hamma biladi. Nasaf jamoasi har mavsum yakuniga yaqinlashganda oilalar bilan muammoga duch keladi. Baribir. Masalan, futbolchida yo'q, bo'lmagan gap. Biz ertalabdan kechgacha qizil ikra, qora ikra yo'yamiz degan gap hech kim ishonmaydi bu narsaga. Yo, fikrim noto'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Savol shunday iborat. Nima motivatsiya bo'ladi Nasaf uchun oxirgi bilamiz, o'tgan mavsumku mayli omad kelmadi, undan oldingi mavsumlarda o'sha so'nggi o'yinlarda hal qilib ketdi Nasaf o'rinlarni o'zi uchun. Mana o'tgan mavsumda ham so'nggi o'yinda o'sha kubokda g'alaba qozondi. Vaholanki moliyaviy jihatdan muammo bor, juda boshqa ko'plab klub futbolchilari agar maosh olmasa bo'ldi, uje o'ynamaydi bu yog'iga. Nasafda nima boshqacharoq? Nasafda shu moliyaviy pul olmasa o'ynamaydi, shunaqa deyapsizmi? Endi biz shu o'zimizda nima deydi? Hamma bir xilla pul uchun o'ynaydi, bir xilla o'zini ko'rsatib, yana dalshi o'si boshqa joyga ko'rsatish uchun bir xilla shunday o'ynaydi. Bizani vazifamiz pul emas hozir. Bizani vazifamiz bizani o'zimizni ko'rsatib, Yevropa shunaqa jamoalarga ketib, o'zimizni ko'rsatish maqsad. Shu hozirgi bizani maqsadimiz, shu Nasafdagi maqsad. Mana Nasaf jamoasini yigitlari ko'p uylanmagan bo'lsa ham, lekin barchani oilasi bor, ro'zg'or, kiyim kechi, yeb ichar deganday va ko'plab maishiy masalalar. So'nggi 3-4 oyda oylik olinmasa, lekin har kuni mashg'ulot, har kuni o'yin, mehnat, ertalab va oxirgi kechqurun
charchab keladigan bo'lsa, mana shu rejimda, mana shu vaziyatda Nasaf futbolchilariga kim motivatsiya beradi? Keyingi ertangi kunga ishonch kim beradi jamoada? Men o'zimiz, o'zimizdan boshqa hech kim. Murabbiyimiz bor, Ro'zg'il Berdiyev. Nima dedilar o'shunaqa paytda? Sabr qilinglar, hammasi yaxshi bo'ladi. Shu hozirgi Nasafda bitta ushlab turgan odam Ro'zg'il Berdiyev deb o'ylayman. Keling, Ro'zg'il Berdiyevni chetga surib qo'ysak, Nasaf hozirgi Nasaf bo'la oladimi? Yo, bo'la olmaydi. Men yaqinda Facebookda bir o'sha finaldan keyin Facebookda bitta xabar o'qidim-da, shunaqa yozilgan ekan, mana Ro'zg'il Berdiyev ketkazish kerak, ba'bir akademiyadan chiqyapti bolalar, bu bolalarni kuchi Ro'zg'il Berdiyev yaxshi murabbiy emas, aslida deyilganda o'sha Facebookda qoldirilgan izohda. Siz Nasafi bir bo'lagi sifatida shu izoh qanchalik to'g'ri, qanchalik noto'g'ri, shunga izoh bering. Yo, noto'g'ri. Qanday bunday gapirish mumkin? Shuncha futbolchi chiqarib berdi. Pul bo'lmagan komandadan shunday darajaga o'rinli olib berib, chempion qilib berish har qanday murabbiyga, har qanday jamoaga emas bunday darajaga yetkazish. To'g'ri. Ro'zakani qaysi jihatlari ushab turadi Nasaf hozirgi darajasida? Qattiq qo'lligi, talabchan murabbiy. Ham har tomonlama motivatsiya ham yaxshi beradi, qiziqtiradi. O'zini kasbini juda ustasida. Shunaqa. Mana milliy terma jamoadan chaqiruv oldingiz. 2015-2016-yillarda akademiyadan Haydar uyiga ketayotgan bola shu narsani tasavvur qilmadi. Hayolingiz bir chekadi. Ya, tasavvur qilmagan. U paytlar hayolga kelmaydi. Kelmaydi. Ha, kelmaydi. Nima o'sha og'ir vaziyatlaringizda bugungi kunga ishonch berdi sizga? Kim yoki? Onam ishonadi menga. Faqat onam ishonganlar menga. Boshqa hech kim. Boshqa hech kim. Ota-onam ishongan menga. Boshqa hech kim. Asl hamma joyga do'st ota-ona bo'ladi. Har doim ota-onam bo'lgan yonimga. Ota-onam motivatsiya bergan, senga ishonaman degan. Sen boshqa hech narsani o'ylama, faqat xayolingga shu futbolni o'yla. Trenovkani qil. Shu bo'lgan faqat. Qolgan narsani sen o'ylama degan. Hozir o'sha berilgan ishonch kreditlari, o'sha berilgan mehr, asrashganlarini evaziga nima bera olasiz ota-onangizga? Ota-onamga endi berish niyatim bor hali. Hali bermadingiz. Dadam oddiy lavozimga ishlardilar O'zbekistonga. Endi ko'p pul ishlash maqsadida Rossiyaga ishga borganlar. Shu o'zini sohalari bo'yicha, neftga sohasi bo'yicha borishgan, borgandan keyin dadamni 4-5 kishini qaytarib yuborishgan. Orqaga. Ha. Sizlarni olmaymiz. Endi yoshlari to'g'ri kelmaganmi, balkam dadam qon bosimlari ham ozgina baland bo'lyuradi faqat. O'shani hisobiga olmaganmi, endi bilmadim. Rossiyadan qaytib kelgandan keyin 6 oymi, 7 oy dadam bekor yurdilar. Uyda faqat bekor edilar. Ishga olishmadi O'zbekistonga, ishga qabul qilishmadi. O'zlarini eski ishlariga qaytib keldilar, qabul qilishmadi. Qiyinchiliklar bo'lgan o'sha payt. Uyga pul bo'lmay qolgan paytlari ham bo'lgan. 15-16 yosh bola uchun bu juda og'irdi. Ha, juda o'sha payt xayolimdan o'tgan qani edi hozir ishlab ota-onamga yordam berib shu narsa menga katta motivatsiya bo'lgan yoshligimdan. Men harakat qilaman ota-onamni xursand qilishga, ota-onam aytganday xohlagan farzand bo'lishga harakat qilaman deb o'sha voqealarni eslab harakat qilganman. Juda katta kuch bergan deb o'ylasam, juda katta kuch bergan o'sha voqealar menga. Mana bugun kundagi o'sha baxtli kunlaringiz ham shu voqealar esingizda turadimi? Albatta esimga tushadi. Eslab turaman. Har bir zamonga onam eslatib turadilar shu bo'lgan voqealarni. Mana o'g'lim, shu voqealar bo'ldi. Mana harakat qilding deb yig'lab shunaqa narsalar bo'lib turadi.
Srechi Katanitsni kuzatyapmiz. Mashg'ulotlarda ancha aktiv. Nima deb o'ylaysiz, shu murabbiy bilan terma jamoa jahon chempionatiga chiqa oladimi? Albatta chiqadi. Siz qayerdan buncha aniqlik bilan aytasiz bu narsani? Mashg'ulotlarda bilinib turadi. Har kuni masalan O'zbekiston terma jamoasiga Olimpiyskiyga o'ynagan bo'lsam, o'zimizni klubga o'ynagan bo'lsak, trenovkalar unchalik qiyin bo'lmagan. Bu ertalab 10 km yuguramiz, kechqurun trenovka 2 mahal bo'ladi trenovkalar. Kechqurun g'adatta 10 km-ga, bir kunga 20 km bu juda. Aynisi mavsum oldida. Ha, shunday. Va bu mana shu mashg'ulotlardan bosh tortganlarga Katanits qanaqa jazo qo'llaydi? Yo, hali hozir hech kim bosh tortgan yo'q. Chidab yuribdi. Sherzod, kela endi blitz savollarga o'tamiz. Endi birinchi intervyu bo'lgani uchun sizni qiynamaymiz ortiqcha qiyin savollar bilan. Keling, blitz. Men qisqa savol beraman, siz xohlagan qisqa, xohlagan uzun javob bering. Xo'p, ketdi. Sherzod Nasrullayevning bir oylik daromadi 3000 dollardan kammi, ko'pmi? 3000? 3000 kam. O'zingiz uchun xarid qilgan eng qimmat narsa nima? Telefon. Ya, mashina. Qanaqa mashina? Gentra. O'zingizga olgansizmi? Ha. Ya, dadamga ham berganman. Dadangizga ham bergansiz. Lekin 3000 dollardan kam oila olasiz. Ha. Yaxshi, mantiq zo'r. Ketdi. Yolg'on gapirib turasizmi? Ba'zida. O'zingiz haqingizda eshitgan eng kulgili mish-mish. Ya, ularga bilmam bo'lmagan. Nimadan qo'rqasiz? Allohdan. Düşmaniz var mı? Var diye öyleyim ama bu sekere ya. Azı şu düşmanı sizi tam aşık otkemizi ne mi diyeyim olar biz? Kameraya karar. Var yok olayım olar. Bol, devam etmemiz. Siz kurgan en küçülü futbolcu kim? Dünyadan mı? Ronaldo, Messi. Bittesi desem ki? Messi. Siz bilen bir gün oynayken en küçülü futbolcu kim? Hazır. Bütün kariyerim devam eder. Marko Stanović. Hech Jaloliddin Masharipov xafa bo'lmasmikan? Yo, endi Marko Stanović ko'p jamoalarga o'ynagan. Bir tanlovingizni hurmat qilamiz. Katanits yoki Berdiyev? Ikkalasi. Bittasi. Berdiyev. Hayotingizda burilish yasagan inson kim? Onam. Sevgi yoki do'stlik? Ikkalasi ham. Bittasi. Endi ikkalasi ham bo'la qolsin. Yo, bittasi bo'la qolsin. Yo, hozir do'st desam, sevganim xafa bo'ladi. Sevgi desam, do'stim xafa bo'ladi. O'shanisi kerak-da bizga. Sevgi yoki do'stlik? Ya, albatta do'st deb o'ylayman. SMS yozib xabarob qo'ying. Xafa bo'lib qoladi ekan. Kuch nimada? Kuch? O'ziga bo'lgan ishonch, yana harakat. O'yindan keyin o'zingizni qayerda tasavvur qilyapsiz? O'yindan keyin ya, ko'pincha odamni mana shaharga chiqib, aylanib, men o'shandan har o'yindan keyin mashinam bilan aylanib shaharda musiqa qo'yib, miyam o'shanga tinchlanadi. Bo'pti, blitz so'ngisi to'y qachon? To'y xudo xolasa shu yil. Baxtli bo'ling, yaxshi oila qurish nasib qilsin. Dangal loyihasini eng yumshoq sonida Sherzod Nasrullayev bo'ldi. E'tibor uchun rahmat. Rahmat sizga. Rahmat, rozi bo'ling, ketkizgan. Rahmat.